Xalqlar otasining o'g'li Vasiliy Stalin tug'ilgan kunga 100 yil to'ldi. 1953-yilda otasining o'limidan bir necha oy o'tgach, Xitoyga qochishga urinishi barbod bo'lib, u qamoqqa olingandi. Nega? Xalqlar dohiysining kichik o'g'lining shaxsi ziddiyatlar va jumboqlarga to'la mishmish va afsonalarga mavzu bo'lgan. Ma'lum bo'lgani shuki, Stalin birinchi nikohdan tug'ilgan o'g'li Yakovni yoqtirmagan. Svetlana va Vasiliyga esa mehribon bo'lgan. Biroq Stalin hayotligida uning kichik o'g'li Vasiliyning rasmiy mavqei harbiy havo kuchlarining futbol va xokkey jamoalariga homiylikdan tashqari boshqa faoliyati 7 muhr ostida sir tutilgandi. Dohiy o'limidan so'ng uning shaxsga sig'inish siyosati qoralana boshlagach, Vasiliy Stalin ham iskanjaga tushdi. Publitsistlar uni aroqxo'rlikda, bezorilikda, zo'ravonlikda, manmanlikda ayblashdi. Uni mohir uchuvchiligi, ko'ngilli bo'lib urushga ketgani, jasorat ko'rsatib, 5 ta nemis samolyotini urib tushirgani, kamtarligi, qo'li ochiqligi, topganini sinfdoshlar bilan baham ko'rishi, hech qachon dunyoning 6dan 1 qismiga hukmron bo'lgan otaning o'g'li ekanligini pesh qilmagani haqida esa gapirishmasdi. Shunday otaning o'g'li bo'lganida boshqa odam o'zini qanday tutardi? Vasiliy ulg'aygach, hayoti bevosita otasining hayoti bilan bog'liqligini tushundi. Otam tirik ekan, men ham tirikman, deya ta'kidlardi u. Stalin davrida Vasiliyning mavqei keskin ko'tarilib bordi. 21 yoshida polkovnik, 25 yoshda general-mayor, 28 yoshda general-leytenant unvoniga ega bo'ldi. Adolat yuzasidan aytish kerakki, bu mavqeiga qanday erishganligi, chiroyli pogonlar uchun kimdan minnatdorligiga qaramay, qo'l ostidagilar uni chin dildan yaxshi ko'rishardi. Stalinning kichik o'g'li komandir sifatida o'z ishini puxta bajarar, vazifasini mas'uliyat bilan ado etardi. 1953-yilning martida Stalin vafot etdi. Shu zahoti hokimiyat uchun kurash boshlandi. Vasiliy Stalin, Xrushchov, Beriya, Malenkov yoki Bulganin tomonga o'tishi mumkin edi. Ammo u ichkilikka mukkasidan ketdi. Mast paytida mamlakat birinchi shaxslarini otasini o'ldirganlikda aybladi. Yosh general-leytenant ko'p narsani bilar, biroq o'zini tutolmas, baralla gapirardi. U juda xavfli bo'lib qoldi. Shunda shafqatsiz qaror qabul qilindi. Vasiliy Stalin 1953-yil 28-aprelda qamoqqa olinib, boshqa ism-sharif bilan 8 yil qamoqqa hukm qilindi va Vladimir turmasiga tashlandi. Unga qo'yilgan ayblardan biri Xitoy elchixonasiga siyosiy boshpana so'rab borgani bo'ldi. Shunisi ajablanarliki, bu maslahatni unga otasi bergan edi. Ma'lum bo'lishicha, o'limigacha Stalin shaxsan o'zi uni Xitoyga ketishga undagan. Faqat o'sha yerda xatarsiz yashashini aytgan. Aftidan dohiy o'limidan keyin o'g'lini tinch qo'ymasliklarini sezgan shekilli. Vasiliy Stalin Xitoy elchixonasiga borgach, u yerdan chiqmasligi kerak edi. U yerdan chiqishi bilan qamoqqa olinadi. U qamoq muddatini to'liq o'tadi. 1962-yilda ozodlikda 40 yoshida sirli ravishda o'lim topdi.